hamma narsa farzandga ekan. Endi yaxshi gaplarimni aytaymi o'g'lim? Sizdan ilhom oldim. Oy tug'sa ham bolamga, kun tug'sa ham bolamga. Bolam baxtli bo'lmasa, nega keldim olamga? Hammasi ham bolamga. Neki yaxshi narsa bor. Onamga desam bir bor, bolamga deyman ming bor. Hammasi ham bolamga. Ilinaman jonimni, chaynab turgan nonimni, har quvonchli onimni, hammasi ham bolamga. Jigarimdan yulib ham, dushmanimga kulib ham, bolamga deyman har dam, hammasi ham bolamga. Alloh qilsin inoyat, yo'li bo'lsin hidoyat. Havzu Kavsaru jannat, havzu Kavsaru jannat, hammasi ham bolamga. Oh, bu qanday muhabbat? Bolamga deydi faqat. Bu qanday millat ekan? Hammasi ham bolamga. Shaharim ham, shomim ham, ostonam ham, tomim ham, hattoki ominaxondek nomim ham, hammasi ham bolamga. Ilohim farzandlarimiz hammasi baxtli, saodatli bo'lsin, biladi rohatini rohatda ko'raylik, hammasi orqamizda qolsin. Xushkelibsizlar. Sabrdan yaralgan toqat bardoshi, farzandida yuradi doim xayoli. Sizga tengi yo'qdir, siz bebahodirsiz, ey o'zbek onasi, o'zbek ayoli. Bitta chiroyli qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Ana endi Omina xonona ketib qolishi yo'q, qo'ni qo'shnilarni hammalarini birga chiroyli o'yinga, raqsga chorlaymiz. Endi bunaqa imkoniyat har zamonda beriladi. Allohimning karami keng. Endi shunday xursandchilik kunda o'ynamaslikda iloji yo'q. Albatta. Albatta o'ynaymiz, hamma o'yinga taklif